Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Hurmatli bizlarni kuzatib boruvchilar, kuninglar xayrli, barakali bo'lsin. Videoda tanishlarga jo'natib tashlanglar, o'tkazib yubormanglar. Sizlarga pardalarni полный chegirmada qilib beramiz. Mana shu pardalarimiz 150 ming, 180 ming sotilgan Turkiyani toza mahsuloti bo'ladi. Setkalari итальянский setka deyiladi. Turkiyada ishlab chiqarilgan, ranglari bor. Bular hozir chegirmada 50 ming so'mdan yoqqanini tanlab olaverasiz. Hammasi 50 ming so'mdan. Hammasi 50 ming so'm. Metri 50 ming so'mdan mana. Abi, mana bular hop. Mana shular ham borki, 150 ming, 120 ming sotilgan Turkiya mahsuloti 50 ming so'm. Mana bular 3 bo'yi 320, 50 ming so'mdan. Mana bular, mana bular. 50 ming so'mdan. Ulgurgan oladi. Mana toshlilar bormi deganlar uchun 50 ming so'mdan yoqqanini tanlab olaverasizlar. 50 ming so'm. Mana har xil gullardan assortiment bor. Ya'ni bitta ikkita qolib ketgan narsa emas, hammasidan bor. Toza, mana metrlar bor, ulgurib qolinglar. Mana 50 ming so'mdan ulgurgan odam oladi. Tanishlarga jo'natib qo'yinglar, sharti shu.